Hozir, hozir turyapman, turyapman. Nima? Salom, житель. Salom, siz detektivsiz a? Ha, menga yordamingiz kerak edi, yuring. Bizni mer aytdiki, sizga murojaat qilsa bo'larkan. Ha, bo'ladi, nima bo'lyapti? Xullas, meni narsalarimni kimdir o'g'irlab ketyapti. Kimdir? Ha, hech narsam qolmayapti, bloklar ham. Chin ursin, yomon bo'libdi, житель. Ha-da, nima qilsak bo'ladi? Hozir men merni yoniga o'tib kelay, meni ham ishlarim bor, keyin ko'ramiz, xo'pmi? Bo'pti, men sizni kutaman, kiyimimni almashtirib olay, shahardan hozirgina keldim o'zi. Mayli, mayli, bemalol ishlaringni qil, men ham kelaman yarim soatlarda. Ha, kutaman sizni. Xo'sh, ovqat ham qolmabdi-yu. Так, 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 bo'ldi. Ha, albatta, qishloqda hammaga salom, do'stlar. Mening ismim Jenisbek va yangi videoga xush kelibsizlar. Bilasizlarmi, bizni qishloqda crazy житель bor va men bu yerga aynan o'shani tutish uchun kelganman. U juda ham katta jinoyatchi va nimagadir u meni qidirib kelmayapti. Shuning uchun ham qurollarni ham даже olib qo'ydim. Agar qo'rqayotgan bo'lsa, ko'rgan bo'lsa, o'zi kelsin, quruq qo'l bilan bo'lsa ham deb, lekin nimagadir kelmayapti, bilmadim. Uni hattoki ko'rganim ham yo'q shuncha vaqtdan beri. Ha, mayli, hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. O'zi qo'limga tushadi hali. Так, mana bularni hozir terib qo'yib qo'yishimiz kerak. Men o'zi bu yerda umuman fermerchilik bilan shug'ullanmoqchi emas edim, lekin bu qishloq qoidasi ekan va mana shu yerda yashab yurganimni ko'rsa, balki aynan o'sha crazy житель ham, "Eh, mayli, bu ham oddiy odam ekan", deb hujum qilib qolar deb yuribman. Lekin u umuman kelgani yo'q shuncha kundan beri, jahlimni chiqarib, eh, mayli, давай, bu bizga kerak emas. Ketdik, boramizda merni yoniga, ko'ramiz, nimalar bo'lyapti ekan. Так, yaxshi. Qiziq, qiziq, qiziq. Mer nima qilyapti ekan o'zi? Janob mer, janob mer, hozir, hozir chiqyapman. Aha, kartoshka olib keldingmi? Ha, olib keldim. Yaxshi. Crazyni ishlari nima bo'lyapti? Xullas, u hali ham kelmadi. Chin ursin, tutish kerak uni. To'g'ri, tutmasak shu bo'lmaydi. Ha, qishloqda oxirgi vaqtda yana qancha odam yo'qoldi? Uchta. Uchta? Ha, chin ursin, mayli, mana oling. Qishloqliklarga yordam beryapsanmi? Ha, ha, yaxshi-da. Bo'pti, men ketdim unda. Yangilik bo'lsa, o'taman yoningizga. Ha, давай. Aha, bo'pti. Omad, janob mer, yana sizni ham yoningizga kelmasin. Так, bo'ldi. Endi boramizda житель ga yordam beramiz. Faqatgina mana shu pullarni olib qo'yishim kerak. Так, так, так. Yaxshi, buni yopamiz va bo'ldi. Bu menga hozir kerak bo'lmaydi, lekin bilasizlarmi, житель lar bilan umuman ishlagim kelmayapti, chunki ular menga oddiy narsalarni aytishadi. Hozir mana bu o'g'irlikni topamiz. Xullas, житель, tayyormisan? Ha, tayyorman, kiyinib bo'ldim. Yaxshi. O'zi shaharga nimaga borgan eding? A, men ovqat olib kelishga. Olib keldingmi? Ha, axir boya aytgandek, ovqat yo'q deb shu-da. Hop, mayli, mayli. Hozir boramizda kamera o'rnatamiz. Так, qanday edi? Mana bu instrumentlar kerak bo'ladi, lekin undan avval albatta tekshirib ko'rish kerak. Agar uyda biror nima yo'qolayotgan bo'lsa, do'stlar, bilingki, uyning tagida kimdir bo'lishi mumkin va hozir biz aynan shunday qilamiz va uyni tagini, tepasini ochib ko'ramiz. Balki u yerda kimdir toparmiz. Qayerdan boshlasam ekan? Pastdan yoki tepadan? Nimani? Kovlashni. Nima uchun? Chunki житель bilib qo'y. Agarda uyingdan o'zidan o'zi nimalardir yo'qolishni boshlasa, demak, aniq u yerda kimdir bo'lishi kerak. 50-50, lekin mayli, aniq u yerda kimdir bo'ladi. Kimdir olayotgan bo'ldi va o'sha olayotgan odam uyingni tagida yoki tomingda yashayotgan bo'lishi ham mumkin. Ha, bizni qishloqda bunaqangi holatlar ko'p bo'ladi. Oppa, nimadir topganga o'xshayman. Nima? Булыжник lar. A, u uyni fundamenti bo'lsa kerak. Yo'q, ha. Hozir tushunursin. Endi nima qidirsam ekan? O'rtoq detektiv, bu yerda hech nima bo'lmasa kerak-ov. Hozir, hozir bir tekshiraylikchi yana. Ha, o'zingiz bilasizda. Aha. Rostdan ham hech narsa yo'q ekan-ku. Voy, jin ursin. Ozgina bo'lsa ham. Так, mana bu yerdan ko'rish joyi, mayli, bo'ldi, bo'ldi. Yutqazdim, buni tan olish kerak. Pastda hech narsa yo'q ekan, demak, nima qilamiz? To'g'ri, tomga chiqamiz. Tomda aniq nimadir bo'lishi kerak. Ha, mayli, bir ko'ringchi. Так, mana bu yerlarni ochamiz va yopib tashlaymiz. Yana uyga ziyon zarar yetmasin, bloklar yo'qligi uchun cho'kib ketib. Birorta ham qolib ketmadimi? Bilmadim, qolmagan shekilli. Ha, mayli. Так, hozir mana bu yerdan o'tamiz va bo'ldi, jin ursin. Xullas, pastda hech kim yo'q ekan. O, bitta blok ortib qoldi. Ha, hech qisi yo'q, bitta ekan u, ha. Так, bo'ldi. Mana bu yerni yopdim. Endi esa tepani ko'ramiz. Bloklar yo'q, a? Yo'q. Ha, mayli, hozir o'zimnikini olib kelaman. Yettitami bor edi doska, o'shalar bilan tepaga chiqishimiz mumkin bo'ladi va keyin ko'ramiz, qani nima bor ekan u yerda. Xo'sh, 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 umid qilamanki, o'sha yerda o'tiribdi kim bo'lsa ham. Sen nima deysan, житель? Ha, men ham shunga umid qilaman. Tezroq topsak yaxshi bo'lardi. Так, va jin ursin. Hech narsa ko'rinmayapti-ku. Yo'q, qani? Jin ursin, bu yerda ham hech kim yo'q. Voy, endi nima qilamiz? Hozir o'ylab ko'ramiz. Uzr, микроволновка ni buzib qo'ydim, hech qisi yo'q. Так, bo'ldi, endi boshqa nima ham qilardik? Shunchaki olib boramizda bu yerga. Xo'sh, Kamera qo'yamiz. Kamera, lekin men xohlamayman. Iloji yo'q, житель. Faqatgina kamera bilan ko'rishimiz mumkin bo'ladi va bu yana shaharga ketishingga to'g'ri keladi. Nima uchun? Yana o'g'ri kelishi uchun. Sen axir shaharda eding-a bugun? Ha, mana o'sha vaqtda o'g'irlashgan. Demak, do'stlar, kamera qo'yish rejam to'g'ri. Hozir boramizda sotib olamiz. Yaxshiyamki, bu yerdagi narsalarni bilaman. Nima, qayerda? Salom, житель. Salom. Menga kamera kerak edi. O'tgan safargi degan. Ha. Ha, mayli. Faqatgina oz qoldi-da, to'rttagina qoldi. O'tgan safar olib ketganingizni qaytarmadingiz, chunki men bu yerda detektivman. Menga mer ruxsat bergan. Ha, pulni to'lab qo'yyapti o'zi, lekin baribir noqulayda, boshqalar ham olaman deydi, ularga yetmaydi. Iloji yo'q. Xo'sh, bo'ldi do'stlar, qani ketdik. Hozir boramizda mana bu kameralarni chiroyli qilib o'rnatamiz. Bittasini bu yoqqa qo'yamiz. Uladik, yaxshi, hammasi ko'rinyapti. Ajoyib, uyga qaratib qo'ysak bo'ladi. Endi esa bunisini mana bu yerga qo'yamiz, qo'shnini uyiga, va qolganlarini o, yaxshi ko'rinyapti. Qoyil, qoyil, mana bu. Ajoyib bo'ldi do'stlar. Endi esa kelinglar, aylanib o'tsammikin, a? Mana bu yerga qo'ysak, yo'q, ko'rinmaydi-da. Qancha yo'q, yo'q, ko'rinar ekan. Uyni burchak tarafida turdi. Endi ha, mana bu yon derazalar, hamma orqa tarafdagilari ko'rinadi. Qoyil. Endi esa unisini qaysi ichkaridan qo'ysak bo'ladi, oxirgi to'rtinchisini, va ichkari ham ko'rinadi. Tashqaridan ham kamera bor, ichkaridan ham. Qo'yib oldingizmi? Ha, qo'yib bo'ldi. Mana bu oxirgisi, yaxshi. Bo'ldi, житель, kameralar bor. Endi bugun shaharga ketsang yaxshi bo'ladi. Aha, keladi-ya o'g'ri, kelsa kerakda. Men senga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Ungacha shaharda o'tiraver, xo'pmi? Bo'ldi, sizni tushundim. Yaxshi, unda ketdik. Qayoqqa? Sen shaharga, men o'zimni uyimga. A, bo'pti. Aha, давай. Omad senga, житель. Sizga ham rahmat yordam berayotganingiz uchun. Hech qisi yo'q. Ajoyib. Endi esa shunchaki, do'stlar, kutish qoldi, xolos. Shunchaki kutamiz va biz aniq o'sha o'g'rini tutamiz. Chunki bu qishloqda men bor ekanman, o'g'rilarga endi bu yerda o'rin yo'q. Chunki men bu yerda hamma o'g'rilarni va jinoyatchilarni. Jenisbek, Jenisbek, shu yerdamisiz? A, nima? Salom, salom, siz Jenisbekmi? Ha, menga yordamingiz kerak, yuring. Nima bo'lyapti? Yuring, ko'rsataman. A, mayli. Detektiv xizmati kerak, a? Ha, okey, qani ko'rsatingchi. Mana meni mashinam shu yerda turgandi, uyimni yonida kecha. Lekin qarasam, hozir yo'q bo'lib qolgan. A, bu meni pulim. Aha, ushlang. Siz ana o'sha yerda ko'chada yashaysiz, a? Aha, o'sha yerdan chaqirdingiz-ku. Men hammani chaqirib so'rab chiqdim, mashinamni hech kim ko'rmagan, hatto qo'shnilar ham. Shunga mer aytdi, sizga murojaat qilishim mumkin ekan. Ha, albatta, hammaga yordam beryapman. Yaxshi, mashinamni topa olasizmi? Bilmasam, endi qo'shnilardan so'ragan bo'lsangiz, hech kim ko'rmagan bo'lsa, qiyin bo'ladi bu. A, hech qisi yo'q, men sizga pulni to'layman. Istaysizmi? Pulmi? Ha, yo'q, men pulga ishlamayman. Nimaga? Mana, men shunchaki qishloqliklarga yordam berayotgan edim. Ha, yo'q, e. A, okey. Bo'pti, давай. Aha. Ha, mayli, mayli, pulni berdi. Okey, demak, topamiz. Lekin undan avval birinchi житель ni uyiga tushgan o'g'rini ushlashim kerak. Lekin mashinani qayerdan topishim mumkin? O'zi bu yerda mashinalar qayerda edi? Парковка ni eslayman. Qishloqning u burchagida bo'lsa kerak. Xo'sh, yana merdan aniqlashtirib olish kerak. Nimaga o'yinchilarni jo'natyapti ekan, janob mer? Biz faqatgina житель lar deb kelishgandik. Ah, yo'q shekilli. Ha, mayli. Chunki o'yinchilarga yordam berish bu umuman menga yoqmaydigan narsa. Juda ham mijg'ov bo'lishadi. Так, парковка da birorta ham mashina yo'q. Nima uchun meni mashinam turibdi hali ham? O'tgan safardan beri ya. G'alati, g'alati. Nima qilsam ekan a endi? Ha, так, bo'pti, hozir olamanda o'zimni mashinamni ham olib qo'yaman. Oppa, ana yerda ham bitta mashina turibdi. Bu kimni mashinasi ekan? Так, hozir ko'ramiz. Mercedes, okey, Gelikni qanaqadir boy varianti ekan. Ha, judayam, judayam boy varianti. Kimniki bo'lishi mumkin a bu mashina? Mernikidir balki, chunki mer o'zi boy yoki. Так, nomerim yo'q bo'lib qolibdimi yoki nomersiz haydab kelganmidim? Esimda ham qolmadi. Jin ursin. Ha, mayli, hozir olib boramanda mashinamni olib qo'yaman o'zimni. Uyimni yonida tinchgina turgani ma'qul. Menga umuman yoqmayapti. Так, давай, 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 ketdik. Так, hozir burilib olishimiz kerak mana bu yerdan. Bo'la qolsangchi, так, sekin. Xo'sh, житель hali ham kezmabdimi? Uyni yoniga qo'yib qo'yaman degandim. Ah, mayli, hozir biror nima o'ylab topaman. Shu yerga qo'yamiz. Так, oldinroqqa va bo'ldi. Xo'sh, bu sizni mashinami? Ha, meniki. Xullas, житель, quloq sol, men mashinamni shu yerga qo'yib turaman. Agarda o'g'ri keladigan bo'lsa, qiziqib kelishi uchun-da. A, ha, albatta. Shu yerda turib tursin, maylimi? A, mayli, mayli. Uyingga ham qiziqib keladi-ku, o'shanda tutib olamiz. A, bo'pti, bo'pti. Ha, mayli, mayli. Unda men ketdim. Sen hali ham bormabsan shaharga. A, narsalarimni olay. Narsalarini oladi nima? Axir, ha, hamma narsa o'g'irlab ketilgan deganda. Ha, mayli, mayli. Bo'ldi. Endi esa shunchaki kutish qoldi, xolos. Va biz nima bo'ldi? Nima signal keldi? Так, qani ko'raylikchi. Mana u. Bu kim bo'ldi yana? Nima uchun, nima qilyapti? Так. Nima? Pochta qutisiga siyyaptimi? Tushunmadim. Так. Так, стоп, yo'q, nimadir oldi. Hozirgina qo'lim ko'rdim qo'lida. Endi suyuning ichiga qarayapti. Nima, shuncha vaqtdan beri o'yinchi o'g'irlayotganmidi bu narsalarni? Lekin bu juda ham g'alati. Nima qildi o'yinchi oddiy qishloqlikni narsasini olib? Так, kirib ketdi. Chin ursin. Oppa, bo'ldi, qo'lga tushdi. Kaliti bor ekanda demak. Ha, mayli, hozir boramizda hammasini aniqlashtirib olamiz, do'stlar. Lekin undan avval men hozir глушитель qo'yib olishim kerak. Hech kim eshitmasligi uchun, bu kichkinagina sir bo'lib qolishi uchun. Hozir biz jazosini beramiz bu o'yinchini. Так. E, nima? Bo'ldi, bo'ldi, shart emas otish. Otmoqchi emasman. Yo'q, e, ha, axir biz o'yinchilarmiz, o'yinchilar esa bir-biriga yordam berishi kerak. Yo'q, e, ha, nima uchun bu yerga o'g'irlikka tushding? Bu житель juda ham лох. Hamma narsasini ochiq qoldiradi, pulni olmoqchi edim. Ketsam bo'ladimi? Ha, albatta ketishing mumkin. Anig'imi, sen kimsan o'zi? Ha, meni kimligim bilan ishing bo'lmasin. Shunchaki bu yerdan ket. Ha, bo'pti, rahmat. Rahmat. Aha. Qoyil. Endi O, yaxshi. Nima uchun? Nima uchun? Ah, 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 ah. Mana bo'ldi, minus bir jinoyatchi va hech kim ko'rmadi. E, bu dabba yana meni псих deydi.